Самоклеющий dekorlarni oldiga keldi. Qisqacha sizlarga narx navosi bilan aytib o'tib ketamiz. Hozir bu yoq tomonda mana bularni ko'ryapsizlar, yangi gullilari kelgan. Aka, narxini nechi pul qilib beryapsizlar buni? Bularni 110 000 so'm qilib beramiz, 3 ga 120 bo'ladi. 3 ga 120, 110 ming so'm. 110 000 so'm qilib beramiz. Hozir bu yoqda sizlarga gullarni, har xillarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bularni ko'ryapsizlarmi? Toshga o'xshagan, shunaqa chiroyli qilib ishlab qo'yilgan. O'zini bu yoq tomonda tilla rangda yurg'izilgan joylari bor. Keyin bu yoq tomonni ham ko'rsatamiz. Bu ham juda ham chiroyli, mana ko'ryapsizlarmi? Hammasini eng sifatli mahsulotlardan. Bular narxi nechi pul bo'lyapti, aka? 110 000 so'mdan qilib beramiz. Hammasini 110 000 qilib beramiz. Hammasini 110 mingdan. Bu yoq tomonni ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu yoq tomonda ham xillari juda ham ko'p. Kimga kerak bo'lsa, bemalol katta rulonda olsanglar ham bo'ladi yoki agar kichkinagina o'zingizlarga mos olib kelaman desanglar ham bo'ladi. Uni ham kesib sizlarga bemalol sotishadi. Undan tashqari mana bunaqa taroqlar chiqqan. Ko'rsanglar, oldin faqat taroqni o'zi taxta bo'lardi. Buni qaranglar. Hozir yengillik qilishgan, rulonli. Mana ko'ryapsizlarmi? Televizor orqalariga dekor sifat qilib qo'ysanglar bo'ladi bularni. Aka, bular narxi nechi bo'lyapti? 140 000 so'm qilib beramiz. 140 mingdan qilib beryapsizlar. Obunachilarimizda narxlar juda ham arzon bo'lib ketgan. Kuzatib boringlar, aka profillarini, telefon nomerlarini belgilab qo'yamiz. Bemalol kimga kerak bo'lsa, shunaqa tovarlar okaga aloqaga chiqaverasizlar.